Xullas, sanga ham, boshqasiga ham, xalqimizga ham xuddi shu aksiyani aytib o'tmoqchiman. Texnobrend do'konida halol narsa savdoga bo'lib-bo'lib to'lashga, mebellarga, gilamlarga, бытовой texnikalarga katta chegirma ketyapti. 6, 7, 8 mart kunlariga do'konlarga keladigan bo'lsa, hamma mahsulotlarga 30% dan 70% gacha katta chegirma. Bundan tashqari, xohlagan уголок larni xarid qilasizlar, 4 ta sovg'a kafolatlangan. Nima deydigan bo'lsanglar, mana shu ko'rayotgan ortoped уголок i 249 ming so'm narxini bilishingiz uchun va 4 ta sovg'a mutlaqo tekin. Birinchisi chopper, ikkinchisi fen, uchinchisi Tefal, to'rtinchisini siz baraban aylantirib turib, холодильник, kir yuvish mashinasi, gilamlar, mebellar, xullas hamma narsa ichiga kirgizilgan. O'shanisini bittasini yutib olishingiz mumkin. Xohlasanglar bunisi, xohlasanglar unisi, xohlaganinglarni xarid qilasizlar mebellardan. Aynan shu to'rtta sovg'a mutlaqo sizlarga tekinga beriladi. Olmaliqda, Yangi yo'lda do'konlarimiz bor. Bo'kadagi filialimiz Olmaliqni kattalashtirganimiz munosabat bilan o'sha yerga ko'chirildi. Bemalol o'tsanglar bo'laveradi. Yana bir narsani aytib o'taman. Bo'kadan siz Olmaliqga boradigan bo'lsangiz, ikkita sovg'a javob sizga tekinga beriladi. Bittasi borganingiz uchun, ikkinchisi xarid qilganingiz uchun. Akalar, eng zo'r ma'lumotni sizga ulashdim. Yaqiningizga ulashib qo'ying. Ko'rganda ko'rishguncha sog' bo'ling. 8-mart ayollarimiz bayrami muborak bo'lsin.